O'g'rilik mavzusi ko'z yosh bilan, o'g'rilik mavzusi shanmandachilik bilan. O'g'rilik degan mavzu huquq tartibot organlarini aralashuvi bilan birga keladigan hayotni og'ir sinovidir. Ayniqsa farzand o'g'riligi bo'lsa, xuddi mana shu o'g'rilikni shunda olsangizda. Hayotingizda o'sha kunda bo'lmasligi uchun shunda g'ijimlasangiz, otsangiz, hamma narsa o'z o'rniga kelsin. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Bolalar o'g'riligi osonlikcha shunda otib yuboradigan narsaga aylanmaydi. Ota-ona farzandini uradi, farzand yig'laydi, lekin o'g'rilik to'xtamaydi. Bunda nima qilish kerak? Va psixologlar bu haqda nima deydilar? Men psixiatr, psixoterapevt Zebinza Ahmedovaman va bugun bolalar o'g'riligi, o'smirlar o'g'riligi haqida bir gaplashamiz. Psixiatr sifatida va psixoterapevt sifatida. Umuman psixiatr sifatida o'g'rilik kleptomaniya deb atalib, bunda bebaho, qimmatbaho narsalarni o'z foydasi uchun o'g'irlamaydi. Shu og'iz keladi. Mashin shunda og'iz keladigan hissiyot keladi. Mashin nimagadir shu osada olib chiqib ketsa. Mana kleptomaniya kerak va keraksiz narsalarni ichidan kelayotgan to'xtovsiz mana shuni olish istagini qondirish uchungina oladi. Ayniqsa odam ko'p joylarda ayniqsa o'sha keraksiz buyumlarni nimagadir og'iz kelganligi uchun ham xavfli vaziyatlarga tushgan holda olib chiqib ketadi. Ba'zan o'sha militsiya organlari turgan bo'lsa, qorovullar turgan bo'lsa olmaydi. Mana bu kleptomaniya. 14 yoshdan keyin ko'proq biz kleptomaniya haqida diagnoz qo'yamiz. Bunda o'sha insonga savol bersangiz, nimaga olding desangiz, bilmayman, olgim keldi dedi. Nimaga olding? Mana shu olishdan biron bir maqsading bormidi? Desa, bilmayman nimaga olganimni dedi. Bu sen kerak emas narsa-ku, bir saqich qo'yadigan bir idishcha ekan. Saqich qo'yadigan idishcha senga nima kerak? Olmasang ham kuning o'tadi-ku, yoqib qoldimi desa, yoqqanini ham bilmayman, shu olgim keldi-da deydi. Ya'ni miyaga to'xtovsiz keladigan o'sha narsani nimagadir olish va olib chiqib ketish haqida istakni, o'sha yopishib qolgan istakni, o'sha yopishib qolgan xohishni bartaraf qila olmaganligi uchun o'sha yopishib qolgan istakdan, miyaga yopishib qolgan shu narsani olgim kelib ketyapti degan azob beruvchi, tinimsiz aylanuvchi fikrdan qutulish uchungina biron narsani olib chiqib ketishadi. Ammo o'sha joyda qorovul bo'lsa olmaydi, o'sha joyda militsiyalar yurgan bo'lsa olishmaydi. Ammo o'g'rilik planlashtiriladi, rejalashtiriladi. Necha yoshdan qat'iy nazar, masalan 4-5 yoshda rejalashtirmaydi. U 4-5 yoshdagi, aytaylik 3.5 4-5 yoshdagi o'g'rilik bu o'sha bolani meniki va seniki degan farqga bormasligi uchungina olib qo'yadi. Mana o'rtog'ini o'yinchog'i bor edi, u meniki degan savolga javob topa olmadi. Nimagadir bog'chaga kelsa, o'yinchoqlar bor ekan, nimagadir hamma o'ynar ekan, nimagadir hamma o'ynaganda o'qituvchisi yoki bog'cha pasi indamas ekan, demak buni uyda ham foydalanishi mumkin degan bir meniki va senikini ajrata olmaslik asosida 3.5 aytaylik 4.5 5 yoshlarda o'g'rilik bo'ladi. Undan keyingi o'g'rilik esa o'sha ota-onani bolaga ta'sirlari, tarbiyaviy, psixologik bosimli, aytaylik azobli yoki
ta'sirlari oqibatida bo'lishi mumkin. Ammo o'sha meniki va senikini bilmaganlik o'g'riligi ota-onani farzandiga meniki va seniki mumkin emas. Bu birovniki, bu birovni hududi, bu birovni narsasini olish mumkin emas. U uniki, unikini joyiga qo'yish kerak. Unikini olish noto'g'ri ish. Bu senikini birov olishi ham noto'g'ri. Jamiyat normalariga bolani yoshligidan o'rgatiladi. Agar sizning farzandingiz 4,5 yoshida bog'chadagi bir o'yinchoqni olib kelayotgan bo'lsa, bir mehmonga borganida bironta o'yinchoqni yoki biron bir narsani ko'tarib kelgan bo'lsa, bilingki, bu sizni aybingiz, bolaga meniki va seniki tushunchasini aniq bermadingiz va o'sha istak xohish kelganida uni bostirish uchun mumkin emas knopkasini shakllantirmadingiz. Demak, farzandingiz o'sha kichik yoshidagi o'g'rilik ota-onaning meniki va seniki tarbiyasini shakllantirilmaganligidan va bolaga kelgan istak-xohishlarni ota-ona uning ra'yiga qarab ko'p hollarda ruxsat berayotganligidan dalolat berishi mumkin. Endi bola maktabga bordi. Maktabga borganda ba'zi bolalardagi o'g'rilik aqliy rivojlanishning pastligi oqibatida bo'lishi mumkin. Ya'ni bolada meniki va senikini fahmlash, uni idrok qilish va o'zini boshqarish aqliy hissiy rivojlanishi orqada qolganligi uchun shu qaysarlik, impulsivlik aytaylik holatlari bo'ladi va bola endi ana shu narsani olishga kirishadi. Boladagi biron narsani olish 7-8 yoshlarida biron narsaga o'tayam qiziqish, o'tayam o'sha narsani egasi bo'lishga istak, kimgadir yaxshi ko'rinish, kimgadir sovg'a berish, aytaylik uydan uyga bir aytaylik shokolad olib kelindi va bu shokolad mehmonga deyildi. Ammo bola shunchalik ham shu o'qituvchisiga shokolad olgisi keladiki, uydagi o'sha shokoladni olib, har kuni o'qituvchisiga shokolad olib borishni boshlaydi. Va bir kuni o'qituvchisi aytadi: "Sizning o'g'lingiz menga shokolad olib keladi-a?" desa, ona hayron bo'lib qoladi. Ya'ni mana shu o'g'rilik bola tarafidan o'g'rilik deb hisoblanmaydi va kimgadir sovg'a berish, unga yaxshi ko'rinish, uni televizorda ko'rib qoldi, unga ham qachondir sovg'a berganda yaxshi bo'lganida o'sha xususiyatlarni ishga somoqchi bo'ladi. Undan keyingi 7-8 yoshlardagi o'g'riliklar kimgadir alamzadalik. Ya'ni bolada endi menda bor, unda yo'q, unda bor, menda yo'q degan hissiyotlar va fikrlar paydo bo'ladi. Bola o'zini atrofdagilar bilan solishtirishni boshlaydi va solishtirganda o'zining ustun taraflarini ko'rib, boshqalarda yo'q taraflarini ko'rishga e'tibor berishni boshlaydi. Bolaning ego sistemasi rivojlanadi va mana shu joyda agar unda yo'q bo'lsa, masalan, bolalarni orasidagi mana sanda yo'q degan bir-biriga gaplar tashlanganida kimgadir yomonlik qilish, o'ch olish, nimaga men unda qamasman? Menda shu bo'lish kerak degan narsadan o'zini himoyaviy qandaydir bir sistemalar, sxemalar ishlab ketish oqibatida o'ch olish, o'zini ustun ko'rish, o'zini kimligini ko'rsatib qo'yish holatida o'g'irlik qiladi. Ba'zan o'rtoq topish uchun ham o'g'irlik qilganligini ko'ramiz. Ya'ni sen mening o'rtog'imsan, sening ruchkang yo'qligi uchun men senga ruchka beraman. Ammo ruchkani hech qayerdan topa olmaydi. O'zinikini bir marta beradi, ikki marta beradi, onasi urishadi. Endi u bola boshqa bir insonga yaxshilik qilish, unga bir uni mehrini qozonish, uni o'rtoqlik qilishini sotib olish uchun boshqa bir uni ruchkasini olib boshqa bir o'rtog'iga taqdim qilganligini ko'rishimiz mumkin. Bu psixologik jarayonlarni avvalo o'rganmoq kerak. Avvalo qayerdan kelyapti o'g'rilikning ildizi bilmoq kerak. Endi bola katta bo'lib qoldi. Aytaylik, bolaning yoshi
11 pubertant yoshga keldi. Pubertant yoshda bolada birlamchi osha jinsiy fikrlash, jinsiy o'zlikni paydo qilish mexanizmi ishga tushadi. O'g'il bola o'zini o'g'il bolaligini, qiz bola o'zini qizligini shakllantirish etaplari boshlanadi. Va mana shu joyda o'zini yigit sifatida, o'zini qiz sifatida ko'rsatish holatlari uchun ham o'sha nimani ehtiyojni qondirish uchun ham o'g'irlik sodir etiladi. Endi katta bo'lib qolgan bola pubertant, katta pubertant yoshi yoki juvenil yosh, 14 yosh, 15 yoshdagi o'g'irliklar ancha og'ir va bu o'g'irliklar planlashtirilgan, rejalashtirilgan, uyushtirilgan, gruppalashtirilgan bo'lishi mumkin. Guruhiy o'g'irlik o'sha 2-3 ta bolani o'tirib olib, nimalar qilish istagi borligini, u bebaho buyumlarni, u qimmatbaho buyumlarni qaysi maqsadda, qaysi resursga ishlatish rejalashtirilishi, u pul bo'ladimi, otangdan pul olib kelasan, biz mamda ish qilamiz, keyin mamni sotamiz, keyin mamni qilamiz degan o'zini rejalarini amalga oshirish yoki aytaylik o'zini deviant xulqlarini, o'zini o'sha xulq atvor buzilishlari bilan boshqa bolalarni bullying, gazlighting deymiz, ya'ni boshqa bolalarni o'z nazoratiga, o'z tahqiri ostiga, o'z hukmdorligiga o'tkazish oqibatida menga pul olib kelib berasan, menga pul olib kelib bermasang, men bunday qilaman, bunday qilaman, sharmanda qilaman, ko'chada uraman, sumkangni olib qo'yaman, hammani oldida izza qilaman, hali nima deydi, yugurib kelib ishtoyingni yechib qochib ketaman va hokazo qo'rqitishlar evaziga undan keyingi etap o'sha uydan o'g'irlikni olib kelib berishni, pul olib kelib berishni yoki boshqa narsa olib kelib berishni talab qiluvchilar va unga bo'ysuntiruvchilar ham rivojlanishi mumkin. Endi ota-ona bu sabablarni, bolaning ehtiyojlarini, bolaning psixologik, ruhiy holatlarini bir qancha keyinlikda men tasvirlab bergan bo'lsam, mohiyatini va uni diagnostika, psixodiagnostika qilish etaplarini sizlarga tushuntirib berishim undan ham og'irroq, undan ham ko'proq vaqt egallaydi. Ya'niki, ota-ona qayerdadir xato qilyapti, bola o'g'irligi paydo bo'ldi. Ammo ota-ona o'g'irlikni tan olmaydi. Mana birinchi muammo. Ya'ni meni farzandim o'g'irlik qildi, bunga men aybdorman deyilmaydi. Ota-ona aytadiki, har doim men haloli bo' deganman, har doim aytganman. Qayerdan kelib qoldi? Ammo o'sha suv ichishiga pul bermaslik yoki o'sha bolani oddiy ehtiyojlariga pul bermaslik atrofdagi bolalarga o'zini solishtirish evaziga bolada sekin-sekin ichki alamni, ichki kamsitilishni rivojlantirib, o'sha kamsitilgan kemtikni to'ldirish uchun bola o'sha qadamni qo'yishni boshlaydi. Uyda, ya'ni hech kim ko'rmagan paytda onasidan, otasidan kichkina-kichkina ko'rmaydigan pullar olishni boshlaydi. Bu esa ikkinchi etapga, ya'ni bilmas ekan degan kattaroq etapga o'tadi. Endi uydan emas, hech kim qaramay turganda o'qituvchisining sumkasidan, hech kim qaramay turganda o'rtog'ining sumkasidan pul olishlarga olib keladi. Bu bittagina sababini aytdik xolos. Ammo undan og'ir sabablar doimiy ovqatlanishdan qiynalish, uyda har doim ham stabil ovqatni bo'lmasligi, bundan onani nolishi, har doim uyda urush janjalini bo'lishi, mana yana shuni olib kelmabsiz, nimadan ovqat qiling va bola eziladi, bola nima qilishni bilmaydi. Qaysi yo'llar bilan bo'lsa ham bir pul topib biror narsa qilishni o'ylaydi va qachonlardir bu narsa o'tib ketishini, qachonlardir u yaxshi odam bo'lishini ham o'ylashi mumkin. Nima bo'lgan taqdirda ham o'g'irlik mavzusi juda ham og'ir mavzu. Bizning o'sha bola tarbiyasi kursimizda o'sha o'g'irlik qilgan bolalarni tarbiyalash mexanizmlari
o'sha xatoni tuzatish stillari, uydagi muhitni barqarorlashtirish, uydagi munosabatlarni, oilaviy munosabatlarni, er-xotin, ota va ona, bola va ona, bola va ota, bola va aka, bola va qo'shni munosabatlaridagi o'ziga ishongan, bor imkoniyatidan to'g'ri foydalangan, o'zini borligidan to'g'ri xulosa chiqargan farzandni tarbiyalash uchun ko'nikmalar beramiz. Bizning onlayn o'smir psixologiyasi, bola tarbiyasi kurslariga a'zo bo'ling. Biz bu kurslarni har odam yig'ilgan, kurs yig'ilgan, gruppa, guruh yig'ilgan paytda boshlab yuboramiz. Mana shu paytdan boshlanadi deyilmaydi. 10-12 kichik guruhlarda onlayn darslar o'tamiz va bu darslarni men Zemin Sahmedova sifatida o'zim boshqaraman, ammo mening komandam va mening shogirdlarim bu darslarni sizlarga yetkazib, sizlar bilan birga ishlab testlar, proyektiv metodikalar, uyga berilgan vazifalar, art-terapiya metodlari orqali farzandingizni va oila muhitingizni, ayniqsa kelajagingizni, ayniqsa sizning halollik uchun qilayotgan sa'y-harakatingizni asosi ustuni bo'ladigan bilimlarni beramiz. Bizga murojaat qiling. 95lik 166-26-62 90lik 999-22-89 va mana bizning kanalimizga ulanasiz. Qanaqa qilib ulanasiz? Mana doktor zebinso.uz desiz, mana shuncha doktor zebinso.uz chiqdi. Endi o'sha yerdan mana qizil. Mana bunaqa qizil turganini bosasizlar. Mana bosdinglar qizil turganini. Mana shunda bossangiz kitoblar chiqdi, menda kitoblar chiqdi. Shu kitoblar degan joyini shunda olib tashlayman. Shunda olib tashlaymanda doktor zebinso.uzda o'zi qoladi. Endi mana qarang, mana mana shunaqa doktor zebinso.uz sahifasi chiqdi. Mana shu sahifada kurslar, maqolalar, kitoblar, klinika testlar bor. Kurslarga kiramiz. Mana kurslarga kirdik. Qanaqa zemisopani kurslari bor? Nevroz vahima kursi, professional amaliy psixologiya kursi, a'lochi bolam onlayn kursi, farzand tarbiyasi onlayn kursi, kasb tanlash kursi, o'ziga ishonch kursi, EMDR terapiya, bu psixoterapevtlar uchun art terapiya. Men ham ozaman kursi va o'ziga ishonch kursini ham mana batafsilga kiramiz. O'ziga ishonch kursi batafsil. Mana shu o'zingizga ishonch yetmayaptimi? Mana shu joyda o'smir o'g'riligi, bola tarbiyasidagi xatolar haqida ham siz azizlarimga ma'lumotlar beramiz. Oilangiz bilan ishlaymiz. Siz har bitta modulni ko'rib chiqishingiz va tanlashingiz mumkin. Bizga murojaat qiling. Telegram orqali bizga murojaat qiling. Doktor zemirson.uz sahifasiga a'zo bo'ling. Bizning YouTube platformamizga, Facebook, Instagram, Telegram platformamizga a'zo bo'ling. Mana shu tugmachani bosing. Va albatta sizning bu xatti-harakatingiz bilan yuzlab odamlar mana shu videoni ko'rishni boshlaydi. Sizga esa juda ham katta savoblar. Oilangiz tinch, farzandingiz to'g'ri tarbiyali, ko'ngliz xotirjam hamda uyingiz nurga to'lsin.